Equinox qidirayotgan va so'ragan aka ukalarimdagi oq rangida oq bayri zo'r chiqdi. Buni narxini 25 300 qilib beramiz dedilar. Akalar, Equinox 472 million eng fullini qidirayotgan va so'ragan aka ukalarimdagi shuni yuborib qo'yinglar. Joninglar sog' bo'lsin. 2023 yil, пробег i 45 ming, краска si ikkita detalda bor. Удар lar yo'q dedilar, ustinglar bilan bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Holati zo'r ekan lekin. Yana ko'rib olasizlar. Yaxshi akalarim, краска si крыло da и eshikda ekan. Lekin респект, robotda sepilgan ekan. Xo'p. To'rtta yumshoq, yangi balon. Diskalari zavod, круговой тонировка lar bor. Salon holatlari yaxshi, родной ham, золотой ham yaqinim, salonlari ideal turibdi, кожа lariga gap yo'q. Yaxshi коврик larda. Salonlarda qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylar yo'q. Обдув, обогрев hammasi bo'ladi bunda. Xo'p, okamiz pul kelsa ketsa, obro' ketmasin deb, пример 1,5 ming dollarlik tablolarni taqib qo'ygan ekanlar. Saloniga gap yo'q. Bu 472 millionligi. 2023 yil, пробег i 45 ming. Holati zo'r, Equinox eng puli. Buni narxini 25 300 ga beraveramiz. Bosinglar, akalarim.